Islom bu din ilm, fan, taraqqiyot, kasb hunar, kasb kamolotga hech qachon qarshi din emas. Buyuradi balki. Barcha payg'ambar alayhissalomlarni olaylik. Hamma payg'ambar alayhissalomlarning o'zlari Allohning payg'ambari bo'lsa ham nimalari bor edi? Kasbkorlari bor edi, kasb kamolotlari bor edi. Islom bu din ilm, fanga ham qarshi din emas. Hazrati Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhu o'zlari aytadilar, farzandlaringizga o'zlarini zamonasini ilmini o'rgating dedi. Zamonga, taraqqiyotga qarshi din emas, buyuradi. Ilm fanli bo'lish, bilim ma'rifatli bo'lishligiga buyuradi. Yaxshi mutaxassis shifokorlarga bugun muhtojmiz, fizik olimlarga muhtojmiz, biolog olimlarga biz bugun muhtojmiz. Farzandlarimizni hozirgi zamonasini ilm fani bilan tarbiyalash, ulg'aytirish, kasbkorlik qilish bu vojib bo'ladi bugungi hayotimizda bizga.